Oh, mening ortimdan ovora onam. Bir parça yuragi ming pora onam. Bir baloni ko'rib yorug' dunyoda Toshkentni ko'rmagan bechora onam. Bolang bo'lib bir bor boshlab keldimmi? Endi men ham senga o'g'il bo'ldimmi? Assalomu alaykum aziz do'stlar, barchaga yaxshi kayfiyat. Musofirning onasi loyihasini bu galgi soni Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida mehmondamiz. Zoirjon va Tohirjon akalarimizni, do'stimizni onasini tug'ilgan kuni munosabati bilan keldik. Hozir onamizni xursand qilish uchun ketdik. Rolikni oxirigacha ko'rasiz. Assalomu alaykum. Bay. Bu onajonlarimiz, raqqosa onajonlari. Assalomu alaykum. Faridaxon ona. Firuzaxon ona. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Kayfiyatingiz yaxshimi? Onajon, sizni ko'rish uchun Qo'qondan keldik. Internet ijtimoiy tarmog'ida musofirning onasi degan ko'rsatuvimiz bor. Nechta farzandlardan? Nechta o'g'il, nechta qiz? İkide oğul, ikide kız. Ne madde bu öyleyiz? Bizge kim müracaat kıyam? Kupra, kaysi mehriban oğullardan? Kelasiyan bir hıl. Kelasiyan bir hıl. Burayla bir martadan derişadı mı? Yok ki her her zamanda. Neç günde deradı? Doğrusun haydi. Kınara. Kupra, kaysi? İki uyan. Zoyercan. İçiniz. Tohir bey akam birgalikda murojaat qilganlar. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani. Qishlog'imiz nomi nima edi? Do'rmon degan qishloq bor. Ana shu yerda eng chiroyli ona bor. 18 yoshga to'lyapti. Onajonimni borib tug'ilgan kuni bilan 18 yoshga tug'ilgan kuni bilan tabriklab, bizning nomimizdan xursand qilib kelinglar. Sizlarni ko'rsatuvlarni ko'rib juda ham havas qilganmiz. Musofirlarning onalarini ko'nglarini ko'tarib kelgansizlar. Deb yaxshi niyatlarni qilibdi farzandingiz. Farzandlaringiz. Shuning uchun Zoirjon va Tohirjon akalarimni bir og'iz iltimoslari, musofirning onasi ko'rsatuvini bugungi qahramoni siz bo'lasiz. Mana bunda Makka Madinadan kelgan Qur'on kitoblarini, ruchkali Qur'on kitoblarini farzandlaringiz yubordilar. Mana bunda Uchkambar, Zamzam suvlari, tasbehlar bilan farzandlaringiz sovg'asini qaytib bo'lsa ham sotib o'rtada vakil bo'lib olib kelyapmiz. Marhamat. Qabul qiling. Rahmat, sog' bo'ling. Umringiz uzoq. Tabriklaymiz ona. Salomat bo'ling, yuzlarga kiring. Bular kimlar endi? Yoningizdagi onalarim kim bo'ladi? Yo'q, qo'shnim. Jon qo'shnim deyishadi. Onajon. Mana bu gul farzandlarning sovg'asi, marhamat. Qabul qilasiz, umringiz uzoq bo'lsin. Inoyat. Zoirjoningiz hozir duoga navbat beramiz. Zoirjoningiz nima dedi deng? Onamni shunaqa yaxshi ko'raman. Uylagansizmi yo'qmi? Uylaganingiz yo'q. Endi onamni shunaqa yaxshi ko'raman. Onajonim yonlarida, onajon siz dunyodagi eng mehribon onasiz. Sizni bilib bilmasdan juda ham ko'p ranjitganman yoshlik qilib. Meni kechiring. Siz dunyodagi eng yaxshi ona bo'ldingiz men uchun. Biror bir insonni onasini ko'rib, "Men ham onam shunaqa bo'lsa edi" degan xayol
hayolimi bir chetidan ham o'tmadi. Yosh bo'lganmiz. Yoningizda quloqsizlik qilib juda ham ko'p ranjitganman. Mani kechiring. Degan so'zlarni aytmabman, o'ylab qarasam. Ayting, onajonimni yaxshi ko'rishligimni uzoqda yurib shu qadar sog'indimki, sog'inchimni so'z bilan ifoda etib bo'lmaydi dedi. Nabire ko'rishga ulgurdingizmi? Bog'i nabiralar. Nechta nabira bor? O'g'ildagi? O'g'ildagi qizligi ham bor, ha? Endi o'g'lingiz tanlagan ro'mol bor, hozir mana shu ro'molni qizingiz chiroyli qilib muborak boshlaringizga farzandlar nomidan o'rab qo'yadilar. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman albatta. Kimiydi? Tohirjon, his kurup durdu. İki ağzım. Boy aittim ki, ben onamı yanadı, onacağım. En yakşı onası degen sözleri aitmemem. Bana şu sözü yetkizdirip koyuydu dediler yok. Şimdi sizden belki farsantlarizgi uziz hoklep aitamaya sözleriz vardır. Farsantlarizgi iki ağzımdan sözlerini aitip koyasın. Merhaba. Ya, çıkan. Ya, kurum. Allah razı olsun bollarımdan. Rossiyani dollarlarni jo'natoringlar deng. Kisinasini endi uylaysizmi xudo xolasa? Kelsang to'y deb qo'yingda. Yashasin. Ali enerjiya bo'lib yana ham zo'rroq ishlaydi, yaxshiroq, xudo xolasa. Endi dadasi ham kelsin Zoirjonni. Keling amaki. Shu keling kichikligini sovg'a bor, ana shuni shunda olib keting. Ikki og'zim bir tasvirga nimaga uyimizga boribsiz-u, dadamni chaqirib, ikki og'zim otamga ham aytmabsiz. Otamga aytadigan gaplarimiz ham juda ham ko'p bo'lgan dedilar. Keling, assalomu alaykum. So'rashib qo'yamiz. Charchamaysiz. Hormay, tolmay. Shukr. Onam 18 yoshdagi. Yuz shunaqa bo'lishi mumkin desam mumkin. Boyisini bilasizmi dedi. Yo'q, bilmayman. Nima bo'lishi mumkin desam, sababi dadamdan dedilar. Dadam mani onamni yoshdek qilib olib yuribdilar. Borlariga shukr dedilar. Kichkina bo'lsa ham, aslida sovg'ani katta kichigi bo'lmaydi. Lekin Zoirjon aytgan gap shunday bo'ldiki, ota-onamizga dunyolarni muhayyo qilsak ham kam.
lekin otamga ozgincha bo'lsa ham kichkina bo'lsa ham bitta tasbih olib boring yaxshi niyatlarda. Ota-onamiz biz ham yaxshi niyatlar bilan birgalikda umr safarlariga, haj safarlariga yuboraylik. Niyatlarni boshlab qo'ydik. Alloh yetkazar, Xudo xohlasa dedilar. Mana bu tasbih farzandlarimiz sovg'asi. Ikki og'zim siz ham o'g'illaringizga bir so'zlar. O'g'illarim charchamayapsizlarmi deb. Ana farzandlarimiz, hammaning farzandlari, Alloh o'zi omadlarini bersin, topkinlariga baraka bersin. Hamisha Allohning panohida bo'lsin. Alloh ayta. Zordan kesin to'y o'g'lim. Xudo xolasa. Xudo xolasa. 7-chi to'ylar. Onam gapirdilar. Endi to'rtoq deganmiz, to'rt. Bye.
Bay. Bu onacılarımın gayretleri ki koyul. Maşi inanmı ismini mağurta dege. Kim? Devlet Fah. Devlet Fah inanmı korup, kelinler kuzgaları degin, bir kere ha yardım geçip gitti. Ali Farman Bibi seyahat geçikkanı da, kelinler diskoteke kılışa diyor. Kutta usulü çarçap koladılar, Nigorahan çarçam iyidiler. Hüttü aşına kengi devlet hanamı gayretleri bırakken. Sizin tukulgen günüz kaçan? Mert. İyi, kim mi tukulgen günü yakın? Kim mi tukulgen günü? Hoy kuşunular. İnan sizici. Yanvarda oğlum. Vay bu, sizici ona. Vay, yakın bugün de şundan kibir erdik. Anacan Kale. 18 yaşlı tuğulgan kununa zavqa. Yaxşı, rahmat, zo'rlaringiz. Osmonlarda uchyapsizmi? Yuzlarga kiring. Bu kimniki? Tohirjon akamniki. Endi bosh nabiraning eng kattasimi? Mana, qizimniki bu. O'g'limning kattasi. O'g'ildan mana kichkinasi. Voy bu, voy mamo kimning qizi? Qizimniki. Voy. Ayasini o'zi ekan. Dadajon gapirishni biladimi? Dede canı size bir an arzalık koysa oğlunuz. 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 Bana bu kız zor yapıdılar çekili. Siz yapıp koyun. Ağa selam aleyküm. Dur benim. Oy yaşan. Ne var sıraştı bu lan ya bu oğulları. Yaşasın. Umur yüzlü olmasın. Yüzlerle kireyim. Xonadoningizda mana shu o'g'lingiz Zoirjonga to'y qiling. To'y qilganingizda Davlatxon inam o'shanda ham davradan chiqmasdan to'yni qizni bersin o'zlari. Kelinlari mashnaqa. Yashasin. Shunaqa bo'lish kerak. U qovoq solgandan hech foyda yo'q, to'g'rimi? Xursandsiz ona. O'g'lingiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Hurmatli aziz yurtdoshlar, ko'rib guvohi bo'lganingizdek, yana bir baxtli oilani baxtli damlarga o'zimizni ozgincha bo'lsa ham yaxshi niyatimizni qo'shishga harakat qildik. Diydor uchun, e'tibor uchun tashakkur. Yaxshi yomon gaplar uchun ming bor uzr. Agar siz ham biz orqali biron bir yaqiningizga sovg'a yubormoqchi bo'lsangiz, ekrandagi raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning Davlatxon ona joningizga bo'lishligi mumkin. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Omon bo'linglar.